Diqqat qiling, tezkor ob-havo ma'lumotlari. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi respublikamiz hududida 28-martdan 31-mart kunlariga bo'lib o'tadigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Bunga ko'ra, respublikamizning barcha hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarida ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Shamol g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Ba'zi joylarda shamolning tezligi 13-18 metrgacha kuchayishi mumkin. Haroratlar 28-mart kuni kechasi 12-17 daraja iliq, kunduz kunlari 17-22 darajani tashkil etadi. 29-31 kunlari esa kechalari 10-15 daraja iliq, kunduz kunlari 23-28 darajani tashkil etadi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida ham havo o'zgaruvchan bo'ladi. 28-mart kuni yog'ingarchiliklar kutilmaydi. 29-31 kunlari ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 12-17 daraja, kunduz kunlari 28-mart kuni 25-30 darajagacha ko'tariladi. 29 hamda 30-mart kunlari esa 20-25 darajani tashkil etadi. 31-mart kuni esa 23-28 daraja iliq bo'lib turadi. Qashqadaryo hamda Surxondaryo viloyatlarida ham havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Shamol g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar 28-mart kuni kechasi 14-19 daraja, 29 hamda 31-mart kunlari esa 12-17 darajani tashkil etadi. Kunduz kunlari esa bu holat 28-mart kuni 20-25 daraja iliq bo'ladi. 29 hamda 31-mart kunlari esa 23-28 darajani tashkil etadi. Respublikamizning vodiy hududlarida, ya'ni Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlarida ham havo o'zgaruvchan bo'ladi. 28 hamda 30-mart kunlari yog'ingarchiliklar kutilmaydi. 29-31 kunlari esa ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Shamol g'arbdan sekundiga 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 28-mart kuni 10-15 daraja iliq, 29 hamda 31-mart kunlari esa 12-17 darajani tashkil etadi. Kunduz kunlari 28-mart kuni 23-28 daraja, 29 hamda 30-mart kunlari esa 20-25 darajani tashkil etadi. 31-martga kelib 23-27 daraja iliq bo'lib turadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.